Assalomu alaykum, sizlar bilan man Suronchik. Nimaga buncha ko'p qolib ketyapsiz deyapsizlarmi? Chunki man anavi qilib yubordim, judayam ko'p vaqtim boshqa narsaga ketib qoldi. Xullas, shunga man video chiqara olmadim. Xullas kalom shunga bolalar. Shunga bolalar hozir menda кирка m ham tentakka o'xshab sotib yubordim. Endi menda unaqa katta qaziydigan кирка m yo'q. Kichkina qaziydigan. Ba'zani ham yakson qilib ketishdi. Крыса lar. Shunga hamma narsamni sunduqqa solib yuribman bola. Shunaqa omadsizmanki. Lekin judayam hozir bu boshqalarni ko'ziga, ya'ni meni ustimdagi nima deb nima bo'lib ko'rinadi? Nezerit. Wow. O'zini nezerit bo'lib ko'rinadi. Ya'ni men hozir kompyuterdan o'ynaganman. Ustiga ustak juda ham baland versiya 1.21 bilan. Shunga bola men hozir yangisini chiqaryapman va kimlar do'stim ham borda shunga. Hozir ko'raychi. Bormikan? Shahram bor ekan, Bobur Indir yo do'stim yo'q ekan. Vuy! Endi bolalar biz ham бомж likka o'tamiz. Один бомж bo'lgan davrlarni eslab. Va man hozir bu yerdan mausini o'chirib, kerakli narsalarimni otib yuboraman. Sotishga balki kerak bo'lar ba'zilari. Bolalar buni ham tayyorlayveramiz. Endi bola bilasizlar, endi hozir uncha boy emasman-u. Hozircha o'zimga bo'ladi. Yetadi zato o'zim. Jigarlarim hozircha yordam berishyapti. Yaxshi. Shunga bolalar jigarlarni menga yordam berayotgan hammaga va obunachilarimga kattakon rahmat. Ko'rib turibman 200 taga yaqin qolibmiz. Umuman faqat menimcha shorts bilan kuchayib ketdim. Xullas bolalar, endi men bugungi videomda PvP qilishni o'rgataman. Aslida do'stlarim boshqa narsani o'rgat deyishuvdi. Men hozir sizlarga PvP qilishni o'rgataman. Sizlarga mana shu настройка kerak bo'ladi. Bu настройка bilan xohlagan odamni yorasizlar. Meniki hozir umuman bo'lmag'ur telefon bo'lganiga qotib ishlayapti. Usti-ustiga bu bo'lmag'ur telefon shunga anaqa qilib o'ynayapman, yomon o'ynayapman. Men faqat kompyuterda ko'pincha o'ynardim. Telefonimga umuman e'tibor bermasdim. Shu gaplashish uchun olib qo'yganman telefonni ham aslida. Bilasizlarmi? Ha, oddiy gaplashish uchun olib qo'yganman bu telefonni ham aslida. Kim bilan gaplashish? Biz bola hozirgina oldimga do'stim kelib qoldi. Salomlashib yuboring. Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan o'sha mashhur Rambo. Xo'p, nima qilyapsizlar? Minecraft o'ynayapman. Bazani yakson qilib ketishdi. Ikkalamiz bazamiz quruvdik-ku. Aytdim-u, ochiq joyga qo'yganman deb bazani. Tentaylik qilib yuborganmiz. Hozir xullas, ozgincha jim deganim ba'zi birlar ham bor oldimizda. Ular salomlasha olmaydi. Ular bo'lmaydi. Begona, вообще. Xullas, menga aslida menga 1.12.2 1.16 ga nimadir qotib zaybir qilyapti. O'zi shunga Optifine bilan rosa qotyapti. Shu ham qotyapti. Shu temir. Tenir. Bundan bizada bittagina bor ekan. Xo'p. Ko'mir sot. Kirkang qanaqa? Kirkamni bittasini qilichga beruvdim, qilich ololmay bitta kirkani ko'tiga tiqdi. Dahshat qilib tiqdi. Qilich o'ynayapti-yu hozir. Qilich shu, qaradim. Viktor ismida o'ynayapti. O'ynayapti. Shahram Marjona Yeti bor ekan, Ender Qizaloq bor ekan, Abu bor ekan, Praniyan bor ekan, Bobur, ya, bu yerda yo'q. Ne? Dop. Sizlar bu yerda nima bo'layotganini tasavvur ham qilolmaysizlar. Keyinlar bolalar, hozir bo'lmasam man o'zimni trendlik akkauntimga kiraman. 20 sekunddan keyin yangilanar ekan kont. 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 Qanaqa? Kont oddiy. Hozirgisi. Oddiy. Oddiymi? 5 Zachari. sekund. Zachari oddiy. Nima? Viner bir shunaqasi bor. Viner. Eski o'sha zo'r kirkakni berib yubordingmi? Elshod ishlatib yuborsin, ishlataversin devdim. U yerga taylavdim, u tentak inventarisini qaramabdi, to'la ekan. Bittasi shunday kelib ship-shiydon qilib ketsa bo'ladimi? Esiz dahshat kirkak. Meni kirkam ham yomon emas. Inventarimda. Bolalar, hozir bolalar, man Rambo Rena akkauntini obzor qilamiz. Bugungi video shundan iborat bo'la qolsin, a? Hozir Endi bolalar. boshladingmi videoni ham? Ya mana 6 minut bo'lyapti boshlaganimga. Ha, qani kirkam? Hozir o'zimga olmoslik. Vah, olmoslar. Yaxshi ko'radigan narsalarim. Давай. Bir bo'lmasam sandiqda bir stak olmos turibdi. Uni sotmay deyapman. Yuzim ochiq dedi. Jigar, ozgincha pulingdan olib tursam hech nima deysan. Pulni qimirlatma. Pulni tek pulga tegma. Ha, bolalar, men hozir bo'lmasam Ramboreni akkauntiga kirib chiqaman. Ha, bolalar, mana ko'rib turganinglardek, mana ancha vaqtdan keyin men Ramboreni akkauntiga kirdim. Yi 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 yi. Sen ko'rmadingmi, sani akkaunt emas. Shaxsiy akkaunt. Endi kech chiqmayman. Stop, nima xususiyatlari borki ekan? Replant trench bor ekan, replant. Ikkala bittasini men berganman a? Yo'q. Neyse, temiz kirkalardan bittasini bergansan. Shu mana, men unisini bergan ekanman. Mana yangisini. Ba'zidan hozir olib chiqayman, ba'zi yakson bo'lgan-ku. Vau. Voy, dura shunaqa ham qotadimi? Xullas kalom, obzor qilamiz dedik. Sandiqim qanaqa? Shuni Rahima us. Shular YouTube ham menga tinch qo'ymaydi. Kimgadir obuna bo'l deymi? Vau. Eta uncha yaxshi emas. Uy, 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 uy. Tegma. Yo, yaxshi deyman. Endi ikkinchi ma'lumotda biror bir olmos ko'rdingmi? Yugurib borgin. Unda olmos emas, endi mana bunaqa musur ko'rdingmi? Yugurgin. Voy. Hep basharangga dushi. La dushi. Kirkasini olib chiqam. Voh! Nezerit. Nezerit deyman. Nezerit kirkam bo'lishi kerak. Yo, nezeritni o'zi ana debrismi nima deydi, bir blok bor-ku, 1.12 da past ko'rsatadi. Pishmagani. Ha. Senikini ba'zilari anavi-ya. Full qilib olgansan qilichlaringni. Ana nezeritga. Yo'qda bitta kirkamni qara. Replenish. Hasten bor Endi ekan. diamantni qara qani. Oddiy kirkam, eskisi. Ha, Eskisi eskisi. mana unimi? Yo'q, buni. Uncha ko'pi bor-u. Netherit. Mana shu yaxshi kirkam. Eng zo'r kirkam mana shu. Balki bu ham yaxshidir, ha, bir sinab ko'rmaymizmi? Kenglar. Sinab ko'ramiz. Oldingi kirkamni bekor sindirdim-da. Zo'r kirka edi. Uzr agar ovozim past borib qolgan bo'lsa, Chunki bu chichqoq uzoqdan gapiryapti. Avvalgi Ikki, kirkam hop. zo'r edi. Tuzataman deb bazaga qaytuvdim. Zerikdi, kirka bilan kavladi pastga qarab. Bilmasdan sindirib qo'ydim. Dahshat kirka edi, menga yoqardi. San. Men uni o'g'irlamoqchi edim. 3ga 3 edi. Ha, endi bilsa bo'ladi. Biz mana shunday qilamiz. Aslida Ramzi o'zini akkauntini Qilichga berganda, Qilich bu boshqa narsani yozib yuborgan. Noto'g'ri yozgan kodlarni. Ha. Kodini emas, ismini noto'g'ri yozgan. Nickini noto'g'ri qo'ygan. Parolni lekin to'g'ri qo'ygin. 911 K bo'ldi. Meniki 1 mega bo'ldi. Xullas kalom, biz bomishlar qirolimiz endi. Va 911. Xullas kalom, Men shunaqa. 600 deb yuribman. Bo'ldi, 500 ga anavi olmaymizmi? Aytgancha 500 ga bitta narsa sotardik o'sha yerda. Kitlar. Kitlarni pulga olasan. Yo'q, pulga emas. Boshqa kitni, kitmidi shu yerda bor. Keyslar. Keys de. Keys emas. Bu mana bularni aytyapman. Mana 500 taga 1000 ta beradi. Boshqani 1 million taga beradi. 500 ta bos. Ha? Bu teskarisi. Bu teskarisi ekan. Stop. Buni esa pulga olasan. 20. Ha, da bu teskarisi ekan. Buni pulga olasan. Mana shuning mingtasi shuncha ekan. Boshqasi bo'lishi kerak edi, men ko'ruvdim. Vau, auksion. Zo'r narsalar qo'yilibdi-yu, mana uni yomon ekan, menga yoqmadi. Qancha ekan narxi qaradi? Net Heritage 1 million. Buni tvaram olmaydi, krisa ham. Topor. Shalker menga yoqadi-yu, qaysidir tentak. Topor? Qancha ekan? Ya 11 ta ekan, oddiy. Qani bir kirkalarni ko'rqan, orqa. Qaytadan kirkalarni ko'r. Hozir Salamjonlashqa. Shu bu ovqatlar, kiyimlar, yana bular. Hech nima yo'qmi? Bittagina men qo'ygani ham, men qo'yuvdim, ikkitasi ham sotilib ketdi. 400 ga, bittasini 500 ga sotdim. Pulim yo'q edi, hisob 100 kamidi, shuncha bor edi. Gadoy. Da. Salom kitbachcha. Nimani olamiz? Kitga narsa olasan bunga. Voh. Ha, kirkalarni. Diamond, turmini bor ekan, silk bor ekan. 3 xil berar ekan shuncha narsa. Olmasam yaxshi edi. Sentuar. Balki vau. Hammasi bo'lib ko'tingni ayrilgandek pul ekan. Qancha ekan? Allakdan movik. Qancha ekan? 10 milliard, 10 milliard u. Milliard? 10 million. Mana unaqa ko'kidan. Ko'kidan deyiladi-ku. Dollarda. Ha, ko'kidan. Mana. Mana shuni aytayotgandim men. O'shanaqa ko'kni qayerdan oladi? Kim bilsa, pul bilan oladi. Damtir, adminlardan. O'sha adminlar shuni o'zgartirishni qo'ymabdi-da. Yasiko serveringizga qarab qo'yib qo'ying, iltimosdan. Bu bizlar Yasiko server emas. Frost. Ha, Frost. Pullik kitlar. Admin hozir kim? Men qayerdan bilaman? Chat admin kim deb yozgan chatga? Narxlar shu. Nikiz yozing deb yozgan. Admin Nikiz yozing deb yozgan. Bo'lmasa ekan bu. Menga yoqmadi. Baribir senda uncha pul yo'q. Ha, bildim. Kallamga keldi, konni oldi degan shekilli o'sha bachcha. Men o'shani topsam, unga kirka olasan undan. Wow. Omadli chiptamiz. Stro. Ismim bilan chaqiraver, obunachilarni hammasi biladi. Rost. Rost, birinchi ismimni Shahram qo'yganman. Senga savolda, endi kim men ismimni aytmagansan? A, o'sha bilsalar kerak. Yozib qo'yganman, Yozib qo'yganman. Aytadim, yozib. Bir nima ekan? Nima olib ketishdi yana? Nima edi? Olibman. Nima? Olmos. Nechta edi? Bilmadim, bir piqarmidi? Nima deylar? Stak. Yo. Bir to'da. Silaqchasi bo'lib ketdi. Itamoyta pika kaka tunka tunka. Kil 0 ta, o'lish 3 ta. Zato men bitta kil qilganman. Menmi? Yo men. Aytsam, aytaymi? 0 ta qilganman. 0 ta kil. 0 ta qil. 0 ta qil. Nolta kill. Nolta PvP kill. zonasida ana uni yo'qotganman. Mana shumidi? Sipxir King. Zarur. Ay, manga shunaqalardan topib beringlar, iltimos. Menga mana shuni olishni o'rgatinglar, faqat tekinga. Agar pulli bo'lsa, Noroziman. Noroziman Xudodan, ilohi omin. Menga o'shani tekinga olib Mana shu bermaganini ekraningdagi tugmalar nima? Bularmi? Bu PvP uchun ancha mashq qilaman mashqxonamda. Oho. Qiz bolam bu. Tuvar, ha, mana. Kirka. Игрок dan dars olaman deb yotibdi. Tokkaga olasan bir. Tokkang bor yo'q. Это мой токен nol. Это токен nol. Menda ham ko'rib turganlaringdek token nol. O'zi kimda token bo'lgan? Yasinda. Ey, Yasin bolam. Yasin bolam, Yasin bolam, cho'rpa bolam, chuchur bolam. Ya endi Yasin aka buni anaviga haqiqatga yoymang, yana yozmang. Uzr, yana bu hazil, kulgili bo'lishi uchun. Xafa bo'lish yo'q. Rost. Xafa bo'lmang. Xafa Lekin bo'lsangiz, Yasin ham qayerdan seni tanirdi? Qayerdan ko'rardi? Ha, ko'rsalar. Ilohim, ko'rmay o'lib ketsalar yaqa. Va, mana niyatni qaranglar, niyat. Yasiko Olmos. Olmos 60 ta bo'ldi. Ujin. Temirlar, oltinlarni stak qilib qo'yish kallangga kelmadimi? Ko'mir kerak emasdi. Ko'mir Nimaga kerak. olmos olinmayapti? Qotyapti seni internet. Mana internet nima? Bildim. Fin MC Gold. Nima dedi? Bilmasammi? Gol. Ya'ni o'zbekcha server. Buni hammasi ruscha, nemischa bo'lib ketgan. Inglizcha, nemischa bo'lmaydi. Men bitta narsaga hayronman-da. Nimaga bir joyda aylanding? Nima? Qani, kavla qani pastga, давай. Qara. Nargisiga, nargisida. Nargi кирка mda. Pastga. Mana bu. Netherite кирка mda. Qaysi netherite? Ana shu. Netherite mana shu ekan. Mana. Ko'rding? Wow. Manda yo'q, degar beribdi. Qarga Yer beribdi. Ha, bo'ldi, man. Hozir bitta zo'r ish qilaman-da. Qaranglar, man Meni akkauntimni tinch qo'y. Men akkauntimda hech nima qilma. Iloji yo'q. Tinch yur. Iloji yo'q. Xudoning yo'li. Olg'a, kit PvPga boramiz. Og'zingni jum. Olg'a, olg'a, miu. Кирка ga nima bo'ldi? Qanaqa кирка bu топор? Это топорушка. Mana! Mana! O'zingni bos, o'zingni bos. Kit PvP. Bo'ldi, bo'ldi. Tort qilaman, tort qilaman. Bo'ldi. Xullas kalom, bolalar. O'zingni akkauntingga kir. Xullas kalom, hammaga stop. Kir o'zingni akkauntingga. Hammaga xayr. Sizlar bilan men Stro bo'ldim. Hammaga xayr. Bu.